Hamiga assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz muxlislari va obunachilari. E'tiborlarga bugun ikkita qirg'iz va angus buqochamiz bor. Narxlarni bomba qilib beramiz. Biz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani Puchvoy qishlog'ida, ya'ni Shamshiddin akamizning xonadonidamiz. Endi akamiz o'zi kameraga chiqqani nima qilyapti, kim o'zing nima qilaveringlar dedi. Akamga dehqonchilik jiyani bratishkamiz Abdullas Abzorga yordam berishadi. Ahnavolarni kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Qani bo'lmasa videolarni boshladik. Like, podpiskalarda emaslar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana bu Abdullas, hormasizlar ukam. Salomlar, yaxshimi? Jonsiz. Rahmat aka. Endi mana amakingni buqalarni chiroyli qilib, sixam qovon kunidan qilib, misol endi hali boqqan amakinga ham zarar qilmasin, to'g'ri shu. Oladigan odam, oladigan odamdan ziyon qiladi. Chiroyli. Bu kerakni sotyapmiz aka. Alloh yebishi soliga bir hafta javobini beramiz. Nima qo'ymaymi kirsam, sekin ichkari. Nimalarga do'q bo'lgan aka? Alloh. Bu qochalardi mana. Buni shvet ekan-a? Shvet aka. Buni shuldan keyin. Buni siz shmeshinni deymi, nima deysan aka? Shmeshinni. Angis. Turkiyaga ekan bu. Arqon tushmaganda. Bu angusga shvet bilan ha, angus chachishgan ekan. Qirg'izistondan kelgan shu angusga o'zi. Angusga chachishgan ekanda. Spirtcha. Keyman. Qo'qoq ekan bu. O'zi angusi ko'zda yetib turibdi, angus ko'zimda chiqqan bo'lardi. Mana bu bunaqa emas. Shvet bu toza. Shvet bu toza. Qirg'izistondan kelganda bu ko'chatchilar. Ukam qanam bo'yini qana ko'rasan, hurkagi bular qani ekov bir xil ekan, bittasini o'lchi o'zi. Bo'yini yeplaymiz aka. Ha, bo'yini. Osh. Osh. Ko'ram mana. 90 aka. 90 plus. 90 ga rozimiz aka. 90 ga rozimisan? Rozimiz aka. 90 aka. 90 ga rozimiz deyat. Men orqalari ham o'ta qaropka ekan. Ukam bularni yeb ichishlari, nima bo'ytiryapti? Cho'tki. Bir hafta aka. Jonivorlar. Hurkuyapti-da bular, hurkak. Endi xudo xolasa bu ikkala parolaga. Maqsad sotish aka. Maqsad sotish, o'sha reklama. Maqsad sotish. Maqsad sotish. Demak, bomba bo'ladi aka. Yaxti bomba qilyapti bir chiroyli. 20 millionga ketdi aka. 20 millionga ketdi? Ketdi. Kelishtiraver uni. 20 million deb tursang, bitmaydi-ku mollarni qara, вообще zo'ru endi na pulni ham aka, million qilaversa, mashinamiz o'tib beramiz aka. Hayri barakasi bor qo'limizda aka. Ukam bitta gapiraman. Gapiraman aka. 17 beramiz. 17 bo'lmaydi. 17 beramiz. Olmoshlar nima dedilar? 17 million so'm ekan. Endi 8 millionga endi hashaga kichini mol beryapti. To'g'rimi? So'rayman-da uka mana 8.5 dan. Bo'ldi aka, obunachilar uchun so'rama aka. 8.5 dan pul beryapti. 8.5 dan bo'lmaydi aka buni. Ona shu Andijonni bugun shvet buqochalarini ko'rdim. Ko'rdingmi? 10 milliondan dedi, kichina-kichina-da. Bu endi haqiqatdan bular вообще bozor bozorda endi bular boshqa naq endi prosta aka, pulda bozorda emas. Yo'lida qilib beraman aka. Bozorda emas, dehqonning uyida savdo qilyapti. Bo'ldi aka. To'ppatir 18 millionga bo'lsa mana tayyor. Million qilaversin, kelishamiz aka. Telefon qilaversin, kelishamiz aka. Kelishamiz aka. Vaqtni bosib. Xudo xolosa mana. Hurmatli obunachilar, dastavkasini qilib beraman. Dastavkasini qilib berasiz, ha? Bo'ldi, mana ikkita. Bitta gibrid angus bu. Endi angus deb o'ralmayman, ochig'ini aytamanda, gibrid. Shvetga chachishgan bu. Mana shu toza shvet. Bo'ylari 90 ga roziman dedi. Televizorlarni aytib qo'yaman. Kam deyapti. Endi tira vaznini aytolmaymiz-da bu. 170 kg atrofida aka. 170 kg chiqmaydi aka. Nechta keladi aka? 150 kg chiqishi mumkin. 130 dan 150 kgacha chiqadi. Yashirish kerak yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Siz nima desangiz, bular endi yosh buzovlarda endi. Rasa tulashga keldi aka mollar. Ular narxlari 10 milliondan deyapti. Biz 18 berdik. Endi naql kelganlar qo'shadigan bo'lsa qo'shib olaman deganlar xohlasalar kelib ko'rib olaverasizlar. Mollarni dastavkalari bor aka, men dastavka qilib beraman vodiy bo'ylab. Chotki narsalar ekan. Kelishib bo'lsak Toshkentga ham qilib beramiz. Xudo xolosa Toshkentgacha dastavkani qilib beraman, mana. Bu qochalarimiz ekan. Gap yo'q.
Alaka geç korasılar. Telefon nömürlerim. 90'lı eke. 90'lı. 860. 860. 83-60 eke. 83-60 eke. 20 metre 70'liydi eke. 20 metre 70'liydi ha. Gap yok.